O'zdaf karantin inspeksiyasi tomonidan Arqbuloq tashqi iqtisodiy faoliyat chegara maskaniga ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur uyushtirildi. Press-turda respublikamizga import va chet elga eksport qilinadigan meva-sabzavot va o'simlik mahsulotlarining tekshiruv jarayoni, mahsulotlarni vaqtinchalik saqlash omborxonasi hamda tadbirkorlar amal qilishi lozim bo'lgan fitosanitariya talablari haqida so'z bordi. Ma'lumot berilishicha, Toshkent shahar o'simliklar karantini davlat inspeksiyasida 65 nafar inspektor faoliyat ko'rsatadi. Ularning 4 nafari Arqbuloq chegara maskanida respublikamizga import va eksport qilinadigan meva-sabzavot hamda o'simlik mahsulotlarini tekshirish ishlarini amalga oshirishadi. Press-tur aynan mazkur mahsulotlar saqlanadigan omborxona bilan tanishishdan boshlandi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, 20 ming kvadrat metr maydonda joylashgan mazkur Arqbuloq chegara maskani omborxonasida xorijiy davlatlardan olib kelinadigan ekish uchun mo'ljallangan urug'lik mahsulotlari saqlanadi. Meva-sabzavotlar uchun esa alohida muzlatgichlar ajratilgan. Arqbuloq tashqi iqtisodiy faoliyatimizga asosan import mahsulotlari kirib keladi. Import qilib olib kelingan karantin ostidagi mahsulotlar ikkilamchi ko'rikdan o'tkaziladi. Karantin ostidagi mahsulotlarda transport birligini ochish to'g'risidagi dalolatnoma elektron tarzda rasmiylashtiriladi va mahsulot fitosanitar holat toza bo'lsa, karantin obyektlaridan holi bo'lsa, karantin ko'rik dalolatnomalari rasmiylashtirib beriladi. Yuqori fitosanitar xavfga ega bo'lgan mahsulotlar bo'lsa, ulu mahsulotlarni 124-30 standart asosida namunalar olinadi va markaziy karantin laboratoriyasiga topshiriladi. Agar ushbu mahsulotlarda karantin obyektlari aniqlansa, mahsulot eksportyor davlatga qaytarib yuboriladi. Qaytarib yuborish iloji bo'lmasa, olib keluvchining xohishiga asosan yoqish yo'li bilan yo'q qilinadi. Press-tur davomida Turkiya davlatidan Makka Jo'xori urug'i olib kelingan avtotransportdagi yukni tekshirish jarayoni bilan ham tanishdik. Bitta sanitar sertifikatlari bormi? Bor, hamma hujjatlari bor. Bitta sanitar sertifikatlari joyida pechatlar bosilgan, transport birligini ochish davlatnomasini rasmiylashtirib beramiz. Ma'lumot berilishicha yuklar avtotransportdan tushirilgandan so'ng shu yerning o'zida inspektorlar tomonidan tekshirib olinadi. Markazning qoplarini ochib, yuqoridan namunalarni olamiz. Bu namunalar markaziy karantin laboratoriyasiga jo'natamiz. Bayonnoma xulosasiga asosan mahsulotga karantin ko'rik dalolatnomasi rasmiylashtirib beramiz. Bungacha mahsulot shu omborda saqlanadi. Jarayonlar davomida inspektorlar olib kelingan va olib ketilayotgan yuklarning hujjatlarini maxsus planshetlar orqali aniqlashayotganining guvohi bo'ldik. Aytishlaricha, mazkur planshetlar tekshiruv jarayonini tezlashtirishga ko'maklashmoqda. Misol ko'rib turganingiz, ushbu Jo'xori urug'imiz transport birligini ochish to'g'risidagi dalolatnoma elektron tarzda rasmiylashtirildi va ushbu mahsulot elektron tarzda markaziy karantin laboratoriyasiga yuborildi. Va laboratoriyaning ijobiy xulosasiga asosan karantin ko'rik dalolatnomasi elektron tarzda rasmiylashtirib beriladi. Press-turdan so'ng ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani o'tkazildi. Unda Toshkent shahar o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi inspektorlari faoliyati hamda inspeksiya tomonidan amalga oshirilgan ishlar xususida ma'lumotlar berildi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, yoshlar.